Dastan kaçı? Dastan kaçı içide mi? Dastan kaçı bonus. Ha, barış çıkardım. Ben bunu sırası kur, böyle televizör pastan kaçı yoksa doğru. Ben Kadronlar, assalamu aleyküm. Hamaga. Hop, bana kingi dükkanımıza geldik. Mebel. Taşkarda kürtüsler yağmur. Şu üçün köp mebeller, bana carlar var. Lekin taşkarda çıkmayan mebeller. Hop, şu üçün mebeller hamas içkerdeyken. İçkerden hazır. Nafna oranı sonra botamız. Kaysa mebeller var. Ranaklar kanaka. Bir de köpler mebeller var iken. Oshxona mebeller yok iken. Fakat mebeller tüyap kaldı. Bozorgun çıkardı. Fakat şu yok iken. Hop, hazır. Koldingi sonra botamız. Hani başladık. Kadronlar bana videonu başladık. Penallardan başlayalımız. Bu da halası. Seri penal dendi bu hakem. Trimo ortasında. Mehmanxonalar gibi penal. Büyürleri plastması iken. Hop, açılışlarını görüştü. Aynıları kanak hake kalınlığı. Aynıları bana bakı zeyni koyduğum. Birlik kalın. Ortaca ha? Ha. Bunge... Ha, bunu polkası da birlik. Kalın aylıktan. Polkası kalın birlik aylıktan hake. Hop, renkleri 3 kıl renkde var iken mi? 2 kıl, hazır 2 kıl. Etken sivet takı veriyorlar, işler çıkarış. Birinci kol, akamız uzudan. Hop, etken renkleri takı veriyorlar. Hop, ne çıkıyor ki bunların nakları? Bunlar 5 mi? Açılışlar gibi doğrusu da, zor, bu da halısı. Hop, şekilleri bana, tüdem çıralı, gold sivet iken bu. 5 milyon sonra? 5 milyon. Kamları var mı kanı kanki? Bunlarda dastavkaların içi takı veri yapıldı. 5 milyon son. Marhamat tumanı boylab dastavka ichida ustanovka qilib uyingizga o'rnatib beriladi. Hop, bu 3 ta qism ekan, ara boshqa bo'linadigan joyi yo'q. Bu to'g'ri ekan. U go'rka ekan, u to'g'ridagi go'rka. Hozir ikkovining narxi bir xil, 5 million so'm. Yo'q, mana to'g'ridagi 4 million 8 million so'm beramiz. Bu go'rka 4 million 8 million so'm. Alohida buning trimosi yo'q ekan, atak. O'rtasi bordir, fasoni boshqacha. Ha, bu endi yana bir ko'proq narsa sig'dirishdan faqat trimosi yo'q ekan buni. Go'rka. Mağaz kursularına kabriyet kurumuna atacağız, içine olacaklar başlayalım. Haa, görke. Bazı kursularımız, dur açılışlarını. Açılışlarını yapmışlar. Yaşsak, polkaları. Bir tek katta içkarda, katta polka var iken. Üçte polka, birlik kalın aynadan koyulgan iken polkaları. Buradan kurdu şimdi. Üç katar polkası var, katta katta nasıla koyuştun iken. Bu da halası. Bunu kompleksizga bu narsa ham bor ekan, tavsiya qilinadi xudo xolasa. Juda ham chiroyli turar ekan mana mehmonxonani, juda ham ochadigan narsa. Bu nechta pul ekan? Bular 3 million so'm, 12 ta, 12 talik stol uslub. Xontaxta ham bo'ladi. Buni mo tushadim pastga. Tushadi, mushkasi o'tadi o'zashiga moslashtirilgan. Ha, buni xontaxta qilib qo'yib, stolsiz olib ketsam, stolsiz necha pul qilib berasiz? Yo, stolsiz emas, stolni olib qo'yib mehmon kelganda. Xontaxta qilib ishlatib, yana stolsiz bo'laveradi. Pastda o'tiraman deganlar, xontaxta qilib olsa ham bo'ladi, tushunarlimi? Addelni sotiladigan narsa emas ekan. Addelni sotilsa ham bo'laveradi, 1200 ming so'mga beramiz, addelni xontaxtasi emas. Ha, tushunarli, addelni. Lekin bu bilan baribir chiroyli. Просто pastda o'tiramiz, past qulaydigan odamlarga emas, xontaxta qilib ishlatsa ham bo'lar ekan, zo'r narsa ekan. Xo'p, narxi nechta pul deydik buni? 3 million. 3 million so'm. Bu mostullar bilan komplekt 3 million so'm. Marhamat tumani bo'yicha dastavkasi bor. Bu Asaka, Quva bizga yaqin hududlarga ham xudo xolisa imkon qadar qilib beriladi. Hakamimizga murojaat qilasizlar. Bu iko penal narxlari bir xil, 5 million so'm dedik. Svetida farq bor. Faqat svetda farq bor. Yana qanaqa svetlar qilib berilasiz aka buni? Buni mebelning svetlarimiz bor, chiroyli turadigan, muazzama to'ykaronamiz. Oppog'i bor, boshqa marmar materialdan qilingan bor. Yam chiroyli turadi, yam chiroyli turadi. Hali ikkita svetda qilib berilasiz. Internetdan yozib, masalan, uyini bunday rangini tashlab bersa, hali aboylarga moslab chiroyli qilib berilaveradi, masalan. Bu go'rkani so'raydi, masalan bu materiallarni ham shu uyga moslab, stol ustidagi materiallarni o'zgartirib beriladi. Bu narsa o'zgaraveradi. Faqat e'tibor berasizlar, mana shu turish uylarga moslab o'zgaraveradi. Rangi qanaqa bo'lsa, saladiy, pushti, ko'k qanday bo'lsa, uylarga moslab berilaverar ekan, xudo xolasa. I arzon narxlarda qilib beriladi, xudo xolasa. Dastavkalari ustanovka uyga olib borib, chiroyli qilib o'rnatib berishgacha akamiz o'zida bor, xudo xolasa. Stoldan geologlar ham chiroyli turadi ulardan. Ulardan ham ko'rsatdik. Ha, bunga hozir bu penallarga, go'rkalarga qo'shgani mana bular ham hozir rangi anaqa emas. Mos tushmagan bo'lishi mumkin, lekin rangini ham moslab beriladi. Mana shu geologlar ham chiroyli turar ekan mehmonxonalarga. Bularni 3200 ming so'm beryapti. 3 million 200 ming so'm. 5 metrli uylarga chiqadi. 4,5 metr joy egalaydi. 5 metrli. 5 metrli uylarga bir plotni chiroyli joylashar ekan, lekin proxodlar boshqa tor bo'lib qolmasa ekan. Necha kishilik ekan bu? Bular 14 kishilik bo'lib o'tiradi.
14 kişi, 14 kişi bemalol oturadi. 4 ta mana tumba kurslar, stollar ham bor ekan. 14 kişilik. E bu ikkovi bir xil ekan-da hozir. Svetida farq bor. Sveti salsa farq bor. Taxtasi 3 metr. Xon taxtasi 3 metrlik katta xon taxta ekan mana. Mana ta'sir oladigan bo'lsa 3.20, 3.15 olishyapti. Tushunarli. Ha, buni ham istalgan rangga yasa beriladi, xudo xolasa. Bizda hozir hozir bor variantlari. Spalni bo'ladiganlar ham, bu yerda spalni qilib yotsa bo'ladiganlar ham bo'lar. Hozir bu unaqa emas-a? Yo'q, bu unisi boshqacha. Unisi boshqa. Ular narxlari nechta ekan? Hozir yo'q ekan. 4 million 200 ming so'mga aynan shu turishda. Faqat ikkita pasi chiqadi. Ikkita pas chiqib spalni bo'ladi. Katta yotoq, yotoq bo'lsa ham bo'ladi, yotoq qilsa ham bo'ladigan shunaqa varianti ham bor. Moslashtirilgan bolishlari bor. Shunali bolishlari ham shunaqa bo'ladi. Xo'p, ranglari aytib o'tganimizdek, yuzga, aboyizga, fasoniga moslashtirib beriladi. I bu yerda vibr juda ham ko'p ekan, hali har qanday mebelni yasa beriladi. Haligi neobichniy mebel ko'rganlar internetdan rasmlarini tashlavorasizlar ekan bizga. Beriladi, xudo xolasi ishlab chiqarish o'zlaridan ekan. Bu spalniylar bor ekan, ikki xil ekan. Ha, pastda ekan, sherik, ha. Bu sherigi odatda yuq bo'lardi. Ichi sandiq. Ichi sandiq buni. Ishlar ochiladi. Haligi mavsumiy kiyim kechak deysizlarmi, shunaqa narsalarni bemalol qo'yib foydalansizlar bo'ladi. Ichi juda ham keng sandiq ekan. Bu kengligi ko'rinib turibdi, shu bu o'zi ham kengda, katta ekan. Ha, uyga juda ham zo'r tushar ekan. Bular narxlari qanaqa ekan? Ularda 2 million 100 ming beryapti. Jupi 2 million 100 ming so'm. Dastavka ichida bo'ladi. Shunday, dastavka ichida 2 million 100 ming so'm. Juda ham bir arzon narxlar, akalar. Bulari bosh oyoq tomonim yaxki qilinmagan bularning. Bir xil ichi. Bularda jupini 1.5 million qilib beramiz. Bular ham aslida ichi sondiq. Bu ham ichi sondiq. Bu bunisi deymi? Ha, nargi bilan bir xil. Bosh oyoq tomonida farqi bor xolos ular. Mana ham yaxki qilinmagan. Shunday, ha. Faqat bu bosh oyoq tomon atak razmerlari hamma yog'i bir xil, sandiqlarigacha bir xil. Faqat bu qo'shimcha narsalari yo'q ekan unda. Tushunarli. Ha, bunga kamroq rasxod ketgan. Ularimiz ana 4 taligimiz 3.5 metr joyiga keladi, ular 2 million 600 ming so'm ular. 3.5 metr? Ha, ular 3.5. Tushunarli. Nech pul dedingiz narxini? 2 million 600 ming. 2 million 600 ming so'm. Bir 10 kishilik-a. Shunaqami? 10 kishi qisilib qolganiga 8 kishi bemalol o'tiradi. 8 kishi asosan 8 kishiga mo'ljallangan ekan ugurlar, kichikroq xonadonlar uchun. Buni ham narxlari, ranglari o'zgartirib beriladi. Xudolasi dastakalari bor, ugurlar. Tushunarli. Xo'p, hozir buni anaqasi qanaqa razmerlar aka? Razmeri 2 metr. Eniga 90, ochotadigan 90 ga 2 metr ichi. 90 ga 2 metr. Ancha uzun ekan. Tushunarli, ancha uzun ekan. Ikkinchi tarafimiz ham yaxshi. Keyin bu yerda yana bolalar uchun, yana ham bir yoshroq bolalar uchun 2 etajli tapchan ko'rinishda. G'aladonlar ham bor uni. Buni bu yoqda g'aladonlar ham bor ekan. Ochilishlarini ko'ramiz. Juda ham yengil. 2 ta g'aladon bor ekan bunda. Pastda hali tepadagi odam uchun, pastdagi odam uchun bittadan bor ekan g'aladonlar. Tushib ketmasligi uchun mox himoya qilib turadigan anaqalar zashtlari ham bor ekan. Aytdim, bo'sh yerda bir etaj qo'ysa ham bo'laveradi. Ha, bu yerdan bo'shatib. Ha, tushunarli. Bu yerdan bo'shatib, tekis. Aytdim, o'zi bo'sh. Ha. Yerga olib qo'ysam mana holatda bo'ladi. Tushunarli. Bu holatda bo'lib qoladi. Bir etajli pastda. Xolosa joyda ekonom qilamiz. Ikki etaj, yomon bo'lsa tushirib qo'yib, bir etajli qilib foydalansa bo'lar ekan buni. Tushunarli. Joy ekonom qilib, ikki etajli ko'rinishda turib hozir bu. Bu yerda hali chiqib tushadigan zinapaylari bor ekan. Shkaflari bilan bo'lmasa, o'sha shkaflarni komplekt qilib olsa bo'laveradi. Ularda 1 million 200 ming so'm beramiz matras bilan bunda. Hozir mana shu turishinimi? Ha, mana shu turishi matras. Ikki etaj matraslari bilan 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm. Mana 3 xonali shkaflarimizni 750 ming so'm beramiz. Narigi kattalarini 1 million. 750 ming so'm 3 xonat bo'lyapti bu ham, faqat yosh bolalar uchun. Sal kichikroq razmerda. Bu ham bu 4 xonat ekan-a? Nech pul dedingiz bu 4 xonatli? 1 million. 1 million qilib beriladi. Ikki etajlarni ishlayapti mana shularda. Mana o'yib chizilgan anaqa ham o'zingizlardanmi bular? Misol qiziqqanlar bo'lsa, mana plamaster yozib bergan, shunga o'xshatib bu yerga ismlarini yozib, shunaqa beriladi, ismlarini yozib, o'yib yozilganmi, zrover. Ha, shuni aytaman. O'yib yozib beramiz.
Şu aparatta, rover aparatta oyup, xohlagan rasmingizni ham siz beriladi. İyi, xohlagan yozuvingizni ham yozib beriladi shkafda. Sizlarni yozib beriladi. Bu yana ham ixtiyomroq ekan narginidan ko'ra. Sandig'i yo'q ekan buni. Buni sandig'i yo'q, machalgasi yub boradi. Bularni 400 ming so'mdan beryapti. Juppiga 800 ming so'm. 400 ming so'mdan akalar, juda ham arzon. Arzon joyga keldik, xudo xolasa. 800 ming so'm beramiz. Juppa 800 ming so'm qilib, dastavkachi. Dastavka ichida. Dastavkasi ichida mana sizlarga bonus. Buni arzonroq ekan. Akamiz yozib olasizlar. Machalgasi yub boradi. Shunali. Bu narigi boshda ko'rgan mebelimizdan ekan, pastdagisi. Faqat pastdagisi shu. Mana rangi, rangi qarsinchisi. Rangi bunoqa boshqacharoq edi. Qarsinchisi debdi. Xo'p. Bu mana shu anaqa solinmagani, buni ham rangi har xil bo'lar ekan, bolalar, yosh bolalar spalnisi. Bunga o'sha yozib bersa bo'laveradi boshiga. Ismini yozib beramiz. Ha, bu bola jonni o'rniga ismlarni yozib beriladi. Bu narxlar nechta bo'ladi? Bularda 350 ming so'm bo'ladi. 350 ming so'm matrasi bilanmi? Matrasi ichida. Tushunarli. Matrasi ichida 350 ming so'mdan. Oshxona mebellari ham akamizni ko'rgandik, hozir sotilib ketdi. Joy bu joyda yo'q ekan. Zakaz qilsanglar, nasib bo'lsa boshqa kelganimizda video qilib ko'rsatamiz. Ertaga kelar ekan. Oshxona mebellari ham bor. Xullas, mebelni istagan turinglar bor. Telegramdan mana shunaqa mebel kerak deb shuni tashlasanglar, shu mebelni tayyorlab beriladi. Necha kun ichida tayyor qilsak bo'ladi aka tashlangan mebellar zakaz qilinsa? 14 kun uzoqi 1 haftada, 1 hafta 10 kunda xudo xolasi tayyor bo'ladi. Sizlar xohlagandek zakazmoy mebel bemalol xohlagan rasmlarni so'rab tashlashingiz mumkin. Xonalar qanaqa aka? Xon taxtalar narxlari? Taxtalar 120 ga 180 ni pastidagisi. 450 ming so'm beramiz. Ha? Ikkinchisi 90 ga 160, bunisini 300 ming so'm beramiz. 300 ming so'm. Tepadagisi 90 ga 1.5, bunisini 270 ming so'm beramiz. 200 ming so'm. Ikkovi bir xil ekan. Bir xil. Pastiga tamom. Bu shkafcha aka, to'rt qanotli. MDF'lari ularda 1.5 million beramiz. MDF 1.5 million so'm berilyapti. Tushunarli. Mana o'shay boshi qadiyonlar ularda 300 ming so'm. Ha, borishi qadigan men buni сразу ko'rib, hali televizor pastavkasi o'xshatib olibman. Bo'lsa ham bo'ladi. Televizor bo'lsa ham bo'ladi, to'shak bo'lishi ham bo'ladi. Asosan shu to'shak bo'lishi tan ekan, ha? Tushunarli. Nech pul qilyapsiz desak? 300 ming so'm. 300 ming so'm beriladi. Tushunarli. Anaqalarni so'ramadingiz, mana bolalar Hechmi? Manejlarni 1 million 200 ming so'mdan beramiz. Detski manejlarni narxini so'ramadik. Hozir bu yerda faqat bu shapkasi taqilmagan holatda. Pastaxonasi bor. Pastaxonasi bor lekin. Mana razmeri 160 lik. Mana tepasidagi chiqadi. Ha. Tepasidagi chiqadi, pastga olib qo'ysa, pasti bitta divan bo'ladi. Ikkita bo'lib yotadigan. Bu tushadi pastga. Ha, bunisi pastga tushadi. Ruchkasidan pastga turaveradi. Ha, sal yoshi kattargandagi 2-3 yosh bo'lgandan keyin mana narsani olib qo'ysangiz, yoqmay qoladi o'zi. Olib qo'ysangiz, shu pastda yotsa bo'lar ekan. Pastda divan bo'ladi. Divan bo'ladi. Yana ham yoshi kattargandan keyin, даже buni ham olib qo'ysangiz, uzun divan bo'lib qoladi. Yana ham uzun divan bo'lib qoladi. Xo'p, tortmalari, ochilishlari zo'r, xudo xolasa. Bu yurgiligim joy ekan, mana zastasi bor ekan. I buni ham tortmalari bor ekan. Mana turli xil tam vibrlar bor ekan bu yerda mana. I o'ziga mana moslangan bu yerda shkaflari ham bor ekan. Komplekt nechta pul bo'ladi aka shkafi bilan? Komplekti bo'ladi 1 million 900 ming so'm beryapmiz. 1 million 900 ming so'm. Manezi, shkafi, komplekt qilib ikkalasini 1 million 900 ming so'm beramiz. Tushunarli, 1 million 900 ming so'm beriladi. Xo'p, akajon ismingiz nima? Ismim Nuriddin. Nuriddin aka, Telegram nomerlaringizni berib o'tasizmi? Yozib qo'yamiz, xudo xolasa. 93 lik 251 251 71 77 71 77. Shu nomerda Telegramda bo'ladi, xudo xolasa. Rasm tashlab murojaat qilasizlar, xudo xolasa zakazlar ana shu 1 hafta 10 kunda tayyor bo'lib, borib ustanovka qilib beriladi, xudo xolasa. Arzon narxlarda, bemalol, bexijolat surishtirib ko'rasizlar.